Assalamu alaykum notuguz YouTube kanalimizning muxlislari. Oqta shabboldada maza qilib 10 kun dam oldik. Suhbatdoshim ushbu sihatgohning direktor o'rinbosari, bosh shifokori Mamurjon aka Saidahmedov bo'ladi. Mamurjon aka, juda chiroyli yaxshi dam oldik. Ajoyib sharoitlar yaratilgan. Har tomonlama zo'r. Bularning hammasi mana shu davlatimizni, hukumatimizni dam olish bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarga, hordiq chiqarish bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarga yuqori darajadagi e'tibori bilan bog'liq. Kelganim zahoti men irrigatsiyada ishlayman desam, "Ye" dedi, "Oybekning danizmi?" deb qoldingiz-da. Mana kitoblarda menga taqdim etyapsiz. Yozgan joyiga qarang. Umrni bezaylik iftixor bilan, mangu bar hayot kasbu kor bilan, insonga meros derlar ezgulik, asli ezgulik do'sti yor bilan deb tashrif qog'oziga moslab mana yozganlari suratlari bilan birga turibdi mana. Endi bir narsaga e'tibor qiladigan bo'lsak, nomidan ham o'z-o'zidan sizga yaxshilik tilayman doim. Chunki dunyoda qoladigan narsa ezgulik va yaxshilik. Yaxshilik qil, zamon yaxshilik olsin. Yaxshilik boshiga yaxshilik solsin. Mol dunyo sendan ham, mendan ham o'tar. Yaxshisi dunyodan yaxshilik qolsin dedi. Siz Oybekni juda yaxshi bilarkansiz. Mana sizga kitoblarni taqdim etgan ekanlar. Oybek Muhammad taxallusi bilan. Ichida Qumsonlik bir akam bor. Yaxshi inson, yaxshi adabiyotshunos munaqqid Ortiboyga Abdullayev. So'z boshini ham chiroyli qilib muxtasar shaklda yozgan ekanlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Endi she'rni tahliliga o'tishdan oldin, kitobga ko'z yugurtirishdan oldin beixtiyor insonni jalb etadigan bir jihat bo'ladi. Demak, Bog'istonda nanay bor. Nanay desa aylanay degan so'zga bosroq keladi. Oybekga bir paytlar mana o'sha maktabni bitkazganman. Ha, birga o'qigansan-a. Shu haqda ikki og'izni o'z haqida gapirib oling, keyin mana o'z mushkulim. Deyman. Oybek shu 1959 yilda tug'ilgan bo'lib, o'sha bizdan bir maktabda o'qiganmiz. Eng yaxshi do'stlarimizdan hisoblanadi. U nafaqat matematika, mana o'z adabiyotga ham qiziqadi. Bundan ham juda ko'p she'rlar va hikoyalar yozgan. Ha, keyin televideniyada hozirda ko'rsatib o'rgan. Diktorlik kasbi ham bor. Universalni nima? Ha, yaxshi. Mana shu kitobini varaqlab turgan paytda ham aynan shu bog'istonliklarning, nananiklarni bir ruhi, do'stlarni bir-biriga muruvvati, munosabati hammasi aks etgan. Bunday varaqlab ko'rganingizda men siz kitobni berganingizda xodimman bunday varaqlab ko'rdim mana. Kasbdoshlarga atab yozgan she'ri ham o'ziga xos tarzda. Sizni boshlagan bu oshyon tomon qismatmidi yo orzudir kamron. Ne bo'lganda har bir holdir ayon, zilolday suvga shaydoligingiz bor. Chunki irrigatsiya suv bilan-da suv obi hayot o'z-o'zidan. Shunga ishora qilingan. So'ylar tomchi suv, bir siqim tuproq, ming yillarki teng bir bor bunda saboq. Avaylab sharhin bo'lasiz bitmoq. Ilmu irfonga oshnoligingiz bor degan ma'noda. Keyin mavsumiy mavzularda ham bu yerda mana Navroz bilan bog'liq, ayniqsa onamga degan she'ri juda ta'sirchan chiqqan va mana onalarning suratini ham ko'rishimiz mumkin. Mana birgalikda tushgan suratlarni kitobni orqasiga Nazira, Nazira baho bu xola ekanlar mana yaqinda marhum bo'ldilar. Ha, yaqinda ruhlari shod bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Mana shunda bag'ishlov she'rlari ham borki, mana onam maktubi ham bor ekan. Tog' yo'llari qor tuman, o'tolmadim men ona. Ro'zg'or ekan tor kishan, yecholmadim men ona. Inson band bo'lib qoladi. O'zimiz ham mana Xorazmda tug'ilib voyaga yetganmiz. Ota-onani bir borib ko'rib uchun bir yilda 2 marta yoki 3 marta borardik tog'shig'i bilan. Ish bilan band bo'lamiz. Shuning uchun haligi kishan degan gapi ham to'g'ridir. Visol hijron dunyoda o'tar ekan dambadam, hijron doim ziyoda, visol esa kamdan kam. Olisga sen ko'z tikib asta kunni sanaysan, eshik qoqsa yo'l boqib, bolam deya qaraysan. Yo'l boqishing qo'y ona, muncha ko'p ham kuyinma. Bolang kezar, bolam deb o'zingni ham bir o'yla. Tog' yo'llari qor tuman, o'tolmadim men ona. Ro'zg'or ekan tor kishan, yecholmadim men ona deb ana naqolatni ham shu joyni keltirganlar. Endi she'riyatning bir qiziq jihati borki, u kasb tanlamaydi.
U tuyg'u, u hissiyot tanlaydi. Uni chizgilari sezgilariga ko'chadi. Uning qayg'ulari tuyg'ulariga ko'chadi va qog'oz yuziga tushadi. Ana shu ma'noda soha nuqtai nazaridan boshqa bo'lgan bilan mana buning albatta bu yerda ko'rsatilgan ular Moskvada ham o'qiganlar, keyin Toshkent davlat universitetida ham ishlagan o'qiganlar, o'zlari irrigatsiya institutini bitkazgan bo'lsa ham, hozir bizda birga ishlaymiz. Yaxshi do'stmiz. Aka-ukadek bir-birimiz bilan munosabatlarimiz eng muhim yaxshi. Men kitobni ko'rib boshim ko'kka yetdi. Bu kitob yaqinda chop etilgan ekan, shuning uchun hali bu meni qo'limga o'zlari bermadilar. Lekin men unda olaveraman dedingiz, men shuning uchun olib ketyapman mana kitobni. Rahmat, sog' bo'ling. Mana bu yerda ertak bilan haligi bir rivoyatlar bilan bir she'r yozilgani bor edi. Men hozir shuni topa olmay turibman. Bu juda haligi do'stlik haqida bir ajoyib nima keltirilgan edi. Qaysi joy edi bu masada? Shunda ham bir sochlaridan. Buni. Yo'q, unda emas. Bu bir sharqona uslubda yozilgan. Bular endi bunday qaraydigan bo'lsangiz, mana samimiyat degan so'zni ulug'vor ekanligini bildiradi. Mana har qalay qo'limda sharbat to'la jom, gar mahzun bo'lsa-da qalbimda ilhom. Endi bir samimiy do'st ham topsaydim, baxtli sanar edim o'zni batamom. Abdulla Aripovning she'rida bu. Shuning uchun samimiyat degan so'zga alohida rukun berib bag'ishlaganlar. Mana qarang. Sen so'zlaysan. Toshni yorib oqib kelar chashmalar, bahro olar undan ne-ne tashnalar. Nigohlaring uyg'otadi mudroq dilda dunyoni, u eslatar tong pallasi zuhroni. Tabassuming yashiradi ajib sirli bir ma'no, anglay olmay men bo'laman ko'p ado. Mana boshdan oxirigacha do'stlik bilan bevosita bog'langan, lekin bir rivoyatnoma bir narsani hali ko'rdim. O'shanda bir juda chiroyli uslub kelgan. Aytmoqchi bo'lganim shu, misol uchun rivoyatlar bilan birgalikda so'z aytishni bir qiziq jihati bor. Mana hayf ketgan nigoh haqida ertak yoki do'stlarimga hazil, mana vrach do'stimga hazil maktub, bularda hammasida bir yurakni, qalbni bir entikishi, bir sog'inch, samimiy tuyg'ularni izhor qilish borligini sezmaslik mumkin emas. Bu demak, o'sha qo'lga olingan qalamni ezgu ishlarga safarbar etilgan qalbni nidosi sifatida tushunish o'rinli bo'ladi. Sizni sinfdosh birga o'qigansiz sinfdoshingiz. Ana shu sinfdoshingizdagi mana shu badiiyatga bo'lgan mehr uni ko'p yillar e'tiborga tushib, u televideniya bilan bo'lsa, mana tojik tilida ko'rsatuvlar, yana tojik tilida bo'lsa ham, mana o'zbek tilida ham fikrlarini juda ifoda etadigan darajadagi she'rlari nihoyatda go'zal. O'qib inson maza qiladi. Chunki bu yerda insonga xos bo'lgan deyarli barcha tuyg'ular bor. Bunday qarab ko'rasiz, visol haqida, ya'ni muhabbat haqida, ishonch rishtasi haqida hammasida nimanidir aytish ilinji bor. Bu shunchaki haligi qofiyalardan iborat emas. Muayyan bir fikrni ifoda etish bilan bog'liq bo'lgan jarayon odamni o'ylashga, fikr yuritishga undaydi. Chunki ta'rif har bir narsani o'zini ta'rifi bor, lekin do'stlik ta'rifi bu mustahkam poydevorga qurilsa, uni boshqacha bo'ladi. Lekin hayotda kontrast degan tushuncha bor. Demak, katta bor, kichik bor, kun bor, tun bor. Xo'p, oq bo'lmasa qora yo'q. Mana qarang. Oq bo'lmasa qora yo'q. Bo'sh ko'ngilda yara yo'q. Dema, ey do'st, nachora. Soz bo'lmasa navo yo'q. Bo'sh ko'ngilda sado yo'q. Sabo kezar ovora, daryo kelar giryona, mayus boqar setora, dard bo'lmasa sado yo'q. Bo'sh ko'ngilda sado yo'q. Bu qandayin hol deysan, bir so'z bilan lol deysan, olam senga ol deysan, ish bo'lmasa ado yo'q. Bo'sh ko'ngilda sado yo'q. Osmonlarga uchsan, balki do'stdan qocharsan, qay manzilga yetarsan, do'st bo'lmasa safo yo'q. Bo'sh ko'ngilda sado yo'q. Mana har bir narsa bir-biri bilan bog'liq. Ko'ngil torlari uchun ham, qalb torlari uchun ham va oddiy soz anjomini chalish uchun ham torni o'zini roli bor. Bu tuyg'ularni qandaydir ifodasi o'rinda bo'ladi. Endi men hozir sekin yo'lga safarga chiqyapman. Bugun mana bizni yo'llanma muddatimiz tugadi. Shuning uchun Oybekjon deb ularga murojaat qilib aytadigan tabrigingiz, so'zingizni aytsangiz marhamat. Men o'zim ushlab turaman. Bemalol. Oybek shu nimalaringiz bilan tabriklayman. Bundan keyingi ijodlaringda va ishlaringda muvaffaqiyatlar tilayman.
Rahmat. Mamurjonga sizga ham omad tilayman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.